Do'stlar, bugun sizlar bilan Kamronbek. Bugun biza mana shu One Block'da выживание qilamiz. O'tgan safargi videom, kechirasiz. 1 5 6 10 minut videom o'chib ketibdi. Chunki mana shunda One Block'ni qaytadan video qilmoqchi edim. Tushunasizlar degan umiddaman. Ketdi. Ana bo'ldi. Mana bu ko'z orqali One Block'ni o'zi qani? One Block ha. Ha. One Block mana bunda. Ustini chopamiz buni, do'stlar. Ha? U bili. Shunday nom bormi? Ha? One Block shunaqa ekan, kechirasizlar. Halol chopmading deb o'tirmanglar. Bo'lmasa sizlar jalabsizlar. Ya. Videoga haligacha videoni ko'rib, like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, siz negersiz. Mana bu daraxtlarni qarab olish kerak. Yo'q ekan. Biza sunduqdan topishga harakat qilamiz. Yarimtalik biroq. Aynan bizga kerak bo'lgan narsa. Mana bu narsa xalaqit beryapti. Shuni olib qo'yamiz. Ana yarimtalik blokni o'tirib, o'tirib qilamiz. Yeah. O'tirib turib, sakrab yurib. Ana. Ana bo'ldi. Endi buni topamiz. Ana. O'zi kelib tushadi. Bu yerdagi hamma modlarni video oxirida qaysi o'yinda bo'lishini aytaman. Qo'rchoq qutilar taxlab qo'yibman, lekin nimaga kerakligini bilmayman bular. Bir narsa taxlasang, bir narsa beraman, yoqib qo'ysang, bilmayman. Xullas, men videoni tezlashtiraman. Va nihoyat bizga mol bilan cho'chqa tushdi. Endi bularni xavfsizlashtirib qo'ysak bo'ladi. Endi hamma yog'ochlarimizni olamiz yoqqa. Bo'rini. Hamma narsani olamiz. Va biz molxona qilishimiz kerak. Biz takka kiramiz. Va hamma yoq biz nima qilamiz? Bu kuylash ketadi oxiri. Oltmishta blok bo'libdi, bilan yarimtalashtiramiz. Yarimta blok. Qancha? Nima turibdi yarimta blok? 42 dona bizga. Mana shu 62 dona yetadi. Va biz qurishni boshladik. Va mana bu yana bitta oz to'pla va qilamiz. Va 60 ta endi biz ko'rib qo'yishimiz kerak. Mana bunaqa. Tayoqcha, tayoqcha, mana shu minus. Mana qo'yamiz. 33 ta. Yana bitta yetamiz. Oxirigacha yashadik. Yetadimi, yetmaydimi? Hozir kommentariyada yozing. Yozing, 62 demayman. Robloxga tanqid qilib bermayman. Ya. Aynan bizda 100 sotaman. Deb aytolmayman, chunki men 100 sotmayman hech qanaqa. Sizdan ko'ngil. Kerak bizga. Daraxt. Daraxt bormi? Yo'q. Endi biza daraxt kerak. Bitta. Tak, tak, tak. Qorasidan o'zamiz. Mollarni o'tirish azob bo'ladi. O't, o't. O't haromi. O't, gan, gan, gan. O't, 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 o't. O'tmasang negir molsan. O'qigan bo'lsa, o'qochgan bo'lsa, o'qochgan. Shu yerda qisib o'tir. Sen cho'chqa o't, sen yemayman baribir. Molni o'tirish kerak, do'stlar. Cho'chqani o'ldiramiz. Cho'chqa kerak emas. Moldan sut olamiz. Cho'chqani foydasi tegmaydi bizga. Chunki u harom, na yesa bo'ladi, na tiqsa bo'ladi. Mana bunaqa. Qo'yamiz. E, uni eshiklar burger. Bilet. Hozir bachkatdan o'tsam ham buni. Chapillamay o'l. O't, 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 o't molim. O't molim, o't molim, o't, o't, o't molim. O'zim molim, shakar molim, mol, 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 molim. Oh, o't molim, o't molim. Pasol senga e. Mana bunda daraxt bor ekan, ko'rmaymiz. Ye, yo'q, menga. Tepada anusi qolib ketadi barglari. Shader kerak bo'lsa aytaverasizlar kommentda ya da olma. Cho'chqa, men senga olma bermayman, tayoq beraman. Innahoy git, haromsan. Bilet. Ha, haromliging bilinib turibdi, ko'tingni yeyman. Xullas, videomiz shu yerda tugadi do'stlar. Hammaga xayr. Keyingi video chiqquncha qizib o'tirasizlar degan umiddaman. Videoga like bosing, obuna bo'ling. Sizlar bilan Steve, ya'ni Kamronbek. Bo'ldi. Do'stlar, ana shu aytgan modli o'yinim mana shu ekrandagi o'yin. Yuklab olib o'ynashinglar mumkin. Bu Play Marketda tekin. Hammaga пока.